Ana, ko'za oldi. Xola, Ha, qizim? Sizga chiqqandim, kerakmi? O'zi hamma joyimiz chang bo'larki, onamlarga cho'milishga boraylik deymiz. Keyin hammamizga ruxsat beradilar. Onajon, cho'milib kelaylik borib. Cho'miladigan hech narsa ish qilganlaring yo'q. Bas, kirib uyga o'tirlaring. Tez kelamiz. Qoch, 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 qoch. Onam, mollarga qaradik, taglarini tozaladik, hamma joyimiz chang bo'ldi. Uyga kirsak, hozir ko'rpachalarni qum qilamiz. Cho'milib kelaylik bitta bitta borib. Bo'l, bo'l, cho'milmaymiz, cho'milmaymiz. Ha, shuni o'zim olib qo'ymasam, chekkaga hech kim olib qo'yay demaydi. Ona, mana bunisi sanga. Dada, cho'milishga boraylik. Ha, boringlar, o'zi issiq bo'ldi havo, keyin kelib uxlanglar, haymi? Ha, qayerqa boradi? Bormaydi hech qayerqa. O'zim bilaman. Ey. Onalaring bir narsani bilmasa gapirmaydi. Boringlar, chopinglar, uxlanglar qani. Ra'no, yaxshimisan? Voy, tuzukmisan? Uyga kirlaring. Ha. Ha. Darvozadan ketamiz, darvozadan, darvozadan. Yig'ilishib qizlar bilan boramiz. Kir dedim uyga. Ha, man chiqmaganman. Ana shu xilli. Mana shunga qo'l oyoqlaring yuvlaring, uyga kirib yotlaring. Ha. Yo'q, man sanga. Xola, Ha, qizim? Yo'q, zo'rab chiqqandim, kerak emas hech narsa. Yo'llaringga bosh.